Mevali daraxtga tosh otiladi, bekorga aytishmas ekan. Bu videoni anchadan beri qilolmayotgandim, vaqt bo'lmayotgandi. Go'ch, ya'ni Turkiyani mashhur qurilish kompaniyasi. Mana shu to'rtta Rules firmasiga tegishli shu texnikani bizga полный профилактика ga berishdi. Isbot uchun telefon nomerimiz mana shu 99 830 67 00, Johir Boqajonov. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu как sizlarga ishonch tariqasi yana bitta narsa. Negativ bo'lyapti, negativ bo'lmayaptimiz. Anonim profillardan har xil fake xabarlar, fake ma'lumotlar beradi. Bu ishim bitmadi, bu ishim bitmadi. O'zimizga yarasha bir ikkita chalishlarimiz bo'lishi mumkin, lekin har doim klient rozi qilinadi. Ozgina vaqt o'tib qolsa ham, boshqa qilsa ham. Ya'ni bu video ishonch tariqasida olinyapti. Dunyo tanigan, dunyo tan olgan brendlar, kompaniyalar bizga ishonch topshirishyapti. Ko'ngildan to'q qilsanglar, Xudo xohlasa, texnikalarni chiroyli chiroyli ta'mirlab beramiz. Har xil xizmat, любой firmaga xizmat ko'rsatamiz. Bizada запчасть bo'lsa bo'ldi. Bizani yo'qotib qo'ymaslik uchun Telegram, Instagram, YouTube'da kanal, gruppalarimiz bor. Obuna bo'lsanglar, yaxshi yaxshi ma'lumotlar, foydali maslahatlar berib boriladi. Hammaga rahmat.